Agar sizlar 40 yoshdan katta bo'lsanglar, mana shu kollagendan olsanglar, ikkita pachkasini bitta bokalga, mana shunaqa yarim stakan suvga damlab ichinglar. Iliqroq bo'lishi kerak suvinglar. И judayam man foydasini sezganman. Kosmetologlarga borsam ham, "Teringiz zo'r sizni", deyishadi. Massajga borsam ham aytishadi, maqtashadi. Даже hijomaga borganimda ham rosa terimni maqtashgan, alhamdulillah. Chunki qarayman man terimga. Qaranglar o'zinglarga, hurmatli ayollar. Именно Zulayhodan olsanglar, zo'r mahsulotlari bor. Sizlarga tavsiya beradilar, maslahat beradilar. Konsultatsiya olinglar, nima kerak menga, qanaqa ichaman, yoshim mana bunaqa, tushuntiringlar. Tushuntirmasdan o'zinglarcha eshitib olib olmanglar hech nimani. И mana buni ham обязательно olinglar. Shunaqa zo'r ishlab ketadi miyanglar hozir. Ishonasizlarmi, anu xotiranglar ham yaxshilanadi. И fokuschi, bitta narsaga diqqatinglarni qaratinglarmi, haqiqatdan shunaqa bo'ladi. Chalg'ib ketmaysizlar. Zulayhodan hammasini topsanglar bo'ladi.